Assalomu alaykum barchaga. Biz sizlar bilan ingliz tilidan testlarni, tahlilni ko'rishni boshlaymiz. Demak, mavzulashtirib berilgan bunda testlar va dastlabki mavzuimiz the noun, the article and the number, ya'ni numeral. Xo'p, bularni birma-bir tahlilni ko'rishni boshlaymiz. Demak, dastlabkisi when Sitora was in her, she left her city. Demak, gapimizni taxminiy tarjimasini chiqarib olamiz doimgidek. Chunki tilda taxminiy tarjimasini bilmasdan turib grammatikani qo'llash baribir qiyinchiliklar tug'diradi. Xo'p, dastlab 20s pluralda berilyapti. Xo'p, raqamlarimizda odatda 10, 20, 30 va 90 gacha, ya'ni har o'nligimizning nomi ingliz tilida ko'plikni ko'plikda berilganda bu ko'pincha o'sha muddatni ko'rsatib beradi. Masalan, bu yerdagi 20s bu 20 dan 29 gacha bo'lgan raqam yoki yoshlarni bildirib beradi. Shuning uchun ham ko'pincha yillar ko'rsatilganda, masalan 1980-yillar deyiladigan bo'lsa 1980s, ya'ni pluralda berib qo'yiladi. Bu yerda endi Sitora 20 yoshlarida shaharni tark etdi. Demak, 20larida o'zini yoshiga nisbatan ishlatilyapti va bu yerda bizdagi to'g'ri javob aynan mana shu. Xo'p, boshqalarning xatoligiga izoh berib o'tadigan bo'lsam, xo'p, at 20. Bu yerda 20 dan keyin qandaydir noun kelsa va u birlikda bo'lsa, keyin bu to'g'ri bo'lardi. Chunki bu yerdagi bizda berilayotgan article o'zidan keyin keladigan nounni miqdorini ko'rsatib berishi kerak. Bu yerda bizda noun yo'q. Xo'p, the 20s. Xo'p, bizda tartib raqam ko'rsatilmayapti. 20-chi degan ma'noda kelyapti. Bu ham noto'g'ri va 20s bu the articlesiz kelgan varianti. Bizdagi to'g'ri javob shunda 20s bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi it is hit I like such songs. Demak, bu yerda variantlarimizga ko'radigan bo'lsak, uning 3-chi hiti bu degan mazmun chiqishi kerak bu yerda. Xo'p, it is va undan keyin noun kelyapti. Noundan oldin uning ko'rsatkichlari kelishi kerak. Ko'rsatkichlar deganda biz tushunamiz artikllarni, egalik sifatlarini, yoki ya'ni my, his, her, your kabilarni hamda this, that yoki these, those'larni tushunamiz. Bu yerda demak it is va bundan keyin egalik bo'lishi kerak bizda. Xo'p, variantlarimizda the third, his, xato bu. His the third. Xo'p, qarang. Egalik bu ko'rsatkich hisoblanadi. U va undan keyingi the artikli ham ko'rsatkich. Ya'ni bunday vaziyatlarda ikkitasidan bittasi kelishi kerak. Chunki ikkalasi ham ko'rsatkich va ular bir paytni o'zida ikkalasi bitta otni ko'rsatib bera olmaydi. Ya'ni egalik sifatlaridan keyin biz the artikldan foydalana olmaymiz. Xo'p, shuning uchun bu yerda bizga bittasi ortiqcha bo'lishi kerak. Keyingisi his thirds. Bizda tartib raqami ko'plikda kelyapti. Tartib raqami ko'plikda kelishi faqat va faqat kasrlarda va unda ham surati mahrajdan katta bo'lgan, ya'ni noto'g'ri kasrlarda bo'ladi. Bu ham xato. Va his third hit, mana bu to'g'ri javob. Mana bizda egalik olmoq sifati va undan keyin tartib raqam va ana undan keyin uni oti kelyapti bu yerda. Shuning uchun to'g'ri javobimiz D bo'ladi bu yerda. Xo'p, keyingisini ko'ramiz. Demak, biz buni belgilab qo'yamiz. Ikkinchi savolimizga to'g'ri javobimiz bizda D javob bo'lyapti. Uchinchisi today is my. Xo'p, my egalik. Bundan keyin biz boshqa ko'rsatkichlar kelmaydi dedik. O'z-o'zidan mana bu the ham ko'rsatkich, a ham ko'rsatkich.
A bilan C javoblari kurashdan chiqdi. Demak, bizda B bilan hamda B hamda D qolyapti. Xo'p. Bugun mening 10 anniversary, ya'ni yubiley, 10lik degan ma'noni beradi. 10 yoki 10-chi. Demak, o'z-o'zidan 10-chi bo'lish kerak. Demak, today is my 10th anniversary bo'lish kerak. 10-chi degan ma'noni berish uchun. Keyingisi, the highway is an undersea tunnel for more than kilometers. Bizga bu yerda yuqorida aytib o'tganimizdek, ko'plikni bildirib beradigan, ya'ni 60larda degan ma'no kerak emas. Chunki bu yerda 60 kilometrdan uzoqroq deyapdi. The 60. Xo'p, artikl ham kerak emas bizda. Çünkü rakam bunda superlative degree'de superlative emas, ya'ni tartib sonda emas. Mana bu tartib sonda, lekin bizga tartib sondagisi kerak emas bu yerda. 60 shunchaki oddiy sanoq son kerak bizga 60. Ya'ni 60 kilometrdan ko'proq degan mazmun chiqishi kerak. Xo'p, keyingisida Egyptian mummies are more than years old. The 4000. Xo'p, bizga bu yerda kerak emas nimasi? Tartib son kerak emas, chunki taxminiy tarjimasida Misr mumiyolari xo'p 4000 yildan ziyodroq, ya'ni 4000 yoshdan ko'proqdadir degan mazmun chiqishi kerak. 4000 yosh, 4000-chi emas. Shuning uchun A javob xato. Keyingisi 4000s of years old. Yo'q. Bu yerda years old bilan kelganda bizda of predlogi kerak emas. Agar of predlogi ishlatiladigan bo'lsa, undan keyin to'g'ridan-to'g'ri ot va o'sha otimiz ham ko'plikda bo'lishi kerak. Ha, bu yerda unda emas. Bu years old fraza sifatida raqamlar bilan keladi. Xo'p, 4000s. Endi bu ham ko'plikda kelganda o'zidan keyin of hamda plural noun talab qiladi o'zidan keyin. Masalan, thousands of birds bo'ladigan bo'lsa, minglab qushlar mazmuni kelib chiqadi shunda. Keyingisi 4000. Mana bizdagi eng maqbul va to'g'ri javob varianti. 4000 yoshda bo'ladi. Xo'p, 6-inchisi if the picture on page. Xo'p, tartib raqamlar odatda otdan oldin kelib, uni tartibini bildirib beradi. Masalan, first book, yoki bo'lmasa the second chapter, shunga o'xshash. Endi mabodo ot birinchi kelib, keyin undan keyin raqam ishlatmoqchi bo'lsak va u orqali tartibni bildirmoqchi bo'lsak, biz sanoq sondan foydalanamiz. Ya'ni ot, undan keyin sanoq son ishlatamiz. Masalan, hozir aytganimizdek the second chapter bo'lgan bo'lsa, uni sanoq sonda ifodalagan bo'lsak, the chapter 2 bo'ladi. Endi bu yerda page, undan keyin raqam so'ralyapti. Demak, bu ham sanoq son bo'lishi kerak. Demak, 21st bu tartib son, 20s and 1s bu umuman bu yerga mos variant emas. 20s 1 bunaqasi yo'q ingliz tilida. Bu C hamda D variantlarimiz mavjud emas va B job 21 va aynan mana shu javob to'g'ri 21.